Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkir. Aziz obunachilar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt avtomashinalarining ikkinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 4-may 2025-yil. Bizni musofir yurtlardan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib etsin deb qolamiz. Xudo xolasa videolarimizni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, qidirgan avtomashinalarni topasiz degan umiddaman. Bizdan taklif, sizdan esa qaror qabul qilish. Bek Buxoro Instagram kanali, Bek Buxoro YouTube kanallariga obuna bo'linglar. Obuna bo'lish absolyutni tekin. Shotingizdan pul ham ketmaydi, balansingizdan megabayt ham ketmaydi. Xullas, bizni qo'llab-quvvatlash hisoblanadi. Qani, Cobaltdan ikkinchi qismini boshladik. Xo'p, Cobaltdan davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Cobaltda qatoridan konditsioneri bor, metan 4-pokoleniya ABSlari bor. Avtomashinamiz diska 8 diska, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lgan, oynalar knopkada, chexol kiydirilgan, xo'sh, korobka avtomat, audio sistema 72 ming yurgan. Onlik shuma izolyatsiya. Bagajini ochasizmi aka? Mana umumiy ko'rinishlar. Damqrat, balon quyishlar, zapaskalar. Polni shuma izolyatsiya ekan haqiqatda. Pol. Polni ekan aka? Xo'p, yil nechi buni? 21. Yurgani? 72 mingta. Kraskasi? Ikkita petnosi bu. Narxichi aka? 10 ming deymiz, kelishamiz. 10 ming aytilishi kelishiladi nasib etsa. Xarajati yo'qmi shunchalik? Yo'q. Telefon raqamimizni ayting. 93lik 453 34 43 raqamlariga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul kelsa. Xo'p, mana sizlarga Cobaltdan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz konditsioneri bor. 4-pokoleniya propan ABS. Yo'q, ikkita sotdim. Xo'p, diska, saka diska, balonlari holati zo'r, shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chexol kiydirilmagan, polib tashlangan, korobka avtomat, audio sistema 38 ming yurgan. Ko'p ko'rinadi. Aka, bagajni oching. Xo'p, ishlab chiqarilgan yili 24. 24. Yurgani? Yurgani 38 ming. 38 ming. Kraskasi? Polni rodnoy. Narxi? 11800 bir nechta tushib beramiz. 11800 dan bir nima tushirib beriladi. Telefon raqamimizni ayting. 91 91 406 406 220 20 20. Kimga ma'qul kelsa marhamat. Xo'p, mana sizlarga Cobaltdan davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt narxlari. Xo'sh. 4-pokoleniya metan konditsionerlari bor avtomashinamizda. ABS'ti bu. Bek Buxoro kanaliga omad. Rahmat aka. Diska, saka diska, balonlari holatlari ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chexol kiydirilmagan, korobka avtomat, audio sistema 66 ming yurgan. Gullagan yoshli metal. Xo'p. Yil nechi buni uka? Ha? 21. 21. Yurgani? 66 ming. 66 mingta. Kraskasi? Polni rodnoy. Polni rodnoy. Narxi? 10,5 deymiz, kelishamiz. 10,5 aytilishi kelishiladi nasib bo'lsa. Savdosi bor. Telefon raqamimiz? 90lik. 90lik 083 083 19 19 99 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, egalaridan Cobalt. Xo'p, propan 4-pokoleniya konditsioner, ABSlari bor, motoriga suv tegmagan. Xo'p, diska, saka diska, balonlari yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chexol kiydirilgan, polib tashlangan, avtomat, monitor 24 ming yurgan. 25. 25 registratorlari bor. 23. Mana. Sog'ligingiz yaxshi? Charchamaysiz? Bormiz. Rahmat, bor ha, yuribmiz mehnatda. Gap yo'q. Like bosinglar, like. Gap yo'q. Aka, yil nechi buni? 23. Yurgani 25 mingta qarib. Kraskasi bormi? Ozgina maydacha. Aha, orqa krilosiga. Narxi nechi pul deyapsiz? 11 so'raymiz. 11 ming so'rayapsiz, kelishiladi nasib bo'lsa. Telefon raqamingizni ayting. 94lik 659 659 90 86. 90 86 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Cobalt avtomashinamiz. Xo'p, Cobalt mexanika so'raganlar diqqatiga, Cobalt mexanika avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan konditsioneri bor, ABSlari bor, yoqilg'ilari benzinda avtomashinamiz, motorlari ideal nima. Cobaltdan so'raganlar diqqatiga. Xo'p, diskasi yevro diska, ballonlarimiz yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chexol kiydirilmagan, polik tashlanmagan, yangi korobka mexanika, audio sistema. 5000 ta yurganmi, tog'a? 5000 kilometr yurgan Cobaltimiz. Mana. Damkrat, balon ключ, zapaska tushmagan. Germetikalari bilan birga turibdi. Tog' kelin qani? Yili nechi buni? 24 yili. Yurgani 5000 ta. Kraskasi bormi? Kraskasi toza. Narxini nechi pul deyapsiz? 12500 dan kelishi bor. 12500 dollardan kelishiladigan joyi bor. Xo'p. Arzon qilamiz nasib bo'lsa? Arzon qilamiz. Eng oxirgi mexanika Cobaltlarimiz. Telefon raqamimizni ayting. 91lik 91lik 922 65 65 87. 87. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Cobaltdan davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Cobaltlar qatoridan. Xo'p, Ravon brendi, o'zini zavodskoy Ravon brendi. Mana ekonomizeri bor. Konditsioner, 4-pokoleniya metan, ABS avtomashinamizga. Diska, saka diska, 8 ballonlari, holatlari ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chexol kiydirilmagan, korobka avtomat, monitor, 102 ming yurgan, rul Merz. Zapaskasi, germetikalar, metan. Xo'p, ishlab chiqarilgan yil necha aka? 2018 yevro variantidan. Yurgani 102 mingta. Kraskasi bormi? Bor, bitta eshikda bor. Bitta eshikda kraskasi bor. Narxini nechi pul deyapsiz? 8800 so'ralyapti, kelishiladi. Avtomat. Telefon raqamimizni ayting. 90lik 90lik 718 718 78 87. 78 87 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Cobalt. Cobaltni Chokosidan so'raganlar diqqatiga, Choko suitdagi Cobalt. Xo'sh, konditsioner, 4-pokoleniya metan, ekonomizer, ABSlari bor. Diska 8, ballonlar holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chexol kiydirilmagan. Yevro, Ravon brendida. Avtomat, audio sistema. Assalomu alaykum. Damkrat, balon ключ, zapaskalar. Aka, yil nechi buni? Assalomu alaykum, sog'ligingiz yaxshimi? 17. Yurgani 110 ming. Kraskasi 30% kraskasi bu. Aha, detallar o'ziniki, qirilgan joylar uchun sepilgan. Narxini nechi pul so'rayapmiz? 7600 so'rayapmiz, kelishamiz. Avtomat aka. 7400 ga nasib bo'lsa baraka bo'ladi. Telefon raqam. Telefon raqamimizni ayting. 91lik 415 0004 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana Cobaltdan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Cobaltlar qatoridan konditsioneri bor, ABS bor, yoqilg'isi benzin. Diska Yevro, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chexol kiydirilmagan, polib tashlangan. Korobka mexanika, audio sistema 75 ming yurgan. Bagajini ochasizmi? Bagaj. Xullas sotiladi. Aka yil 16.7,5. Kelishtirib beramiz. Aha, kraska bormi? Bir ikkita detaliga bor, 100 lira. Ikkita detaliga kraskasi bor. Narxini necha pul deyapmiz? 7.5. Telefon raqamimizni ayting. 97 306 0003 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Yevro Cobaltni holati zo'ridan so'raganlar diqqatiga. Xo'p, konditsioner, metan 3-pokoleniya, ABS va Economizer. Yevro Economizerlik. Diska saka diska, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Oyna knopkada, chexol kiydirilmagan. Korobka mexanika, audio sistema 204 ming yurgan. Rullar o'zgartirib qo'yilgan. Mana. Agar bitta pultni bosing, Yevro so'raganlar diqqatiga aynan Yevro Cobalt avtomashinamiz. Darko balon ключ. Bu yoqda metallari. Xo'p, aka yili 2018 yurgani 2 kruг o'zini probegi. 200 ming. Kraskasi bitta krilosda. Bitta krilosda kraskasi bor. Narxini necha pul deyapsiz? 8200. 8200 so'rayapsiz, kelishamiz nasib bo'lsa. Telefon raqamimizni ayting. 93lik 93lik 456 456 0989 0989 raqamlariga aloqaga chiqasizlar.